Endi kesuvchilar, urinmalar, vatarlar hosil qilgan burchaklarni ko'rib chiqamiz. Mana rasmda aylana tasvirlangan. Bu yerda ikkita kesuvchi vatarlar ham tasvirlangan. Mana bu yerda A'si va B'di vatarlar tasvirlangan. Ular orasidagi burchak alfa bilan belgilangan. DS yoy beta bilan, AB yoy gamma bilan belgilangan. O halda quyidagi quyidagi teorema o'rinli. Kesuvchi vatarlar orasidagi burchak, ya'ni alfa burchak, uning va unga vertikal burchaklarning burchakning ichidagi yoylar yig'indisining yarmiga teng. Ya'ni alfa burchak beta qo'shib gamma taqsim 2 ga teng. Demak, vatarlar orasidagi burchakni topish uchun mana bu beta yoyini gamma yoyiga qo'shib 2 ga bo'lar ekanmiz. Endi aylana tashqarisida bitta nuqta olingan. Va bu nuqta orqali ikkita kesuvchi o'tkazilgan. Mana kesuvchilarni ko'rib turibmiz. Mana bu ikkinchi kesuvchi. Endi ular orasidagi burchakni qanday qilib topamiz? Bu burchak ichidagi aylana yoylarini bittasini gamma bilan, ikkinchisini beta bilan belgilaylik. U holda quyidagi tasdiq o'rinli. Aylana tashqarisidagi nuqtadan o'tkazilgan ikki kesuvchi orasidagi burchak bu burchak ichidagi yoylar ayirmasining yarmiga teng. Ya'ni beta minus gamma taqsim 2 alfa burchakka teng bo'ladi. Endi kesuvchi va urinma orasidagi burchakni ko'rib chiqamiz. Mana u alfa bilan belgilangan. Bu burchak ichidagi aylana yoylari kichigi gamma bilan, kattasi beta bilan belgilangan. Quyidagi tasdiq o'rinli. Aylana tashqarisidagi nuqtadan o'tkazilgan kesuvchi va urinma orasidagi burchak bu burchak ichidagi urinma va kesish nuqtalari orasidagi yoylar ayirmasining yarmiga teng. Ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, alfa teng beta minus gamma taqsim 2. Ya'ni beta yoydan gamma yoyini ayirib 2 ga bo'lsak, alfa burchak kelib chiqadi. Ya'ni ikki urinma orasidagi burchakni ko'ramiz. Bu yerda alfa bilan belgilangan. Mana bir nuqtadan ikkita urinma o'tkazilgan, ular orasidagi burchak qanday qilib topiladi? Bu burchak ichidagi aylana yoylari kichigi gamma bilan belgilangan, kattasi beta bilan belgilangan. U holda alfa 1 taqsim 2 beta minus gamma. Ya'ni betadan gammani ayirib 2 ga bo'lsak, alfa burchak kelib chiqadi. Bu quyidagi tasdiqni aytishimiz mumkin. Aylana tashqarisidagi nuqtadan o'tkazilgan ikki urinma orasidagi burchak bu burchak ichidagi va urinish nuqtalari orasidagi yoylar ayirmasining yarmiga teng. Mana urinish nuqtalari orasida mana ikkita yoy, gamma yoy va beta yoy. Va ularning ayirmasining yarmi mana alfa burchakka teng bo'ladi.